Miyam shunaqa ochildi, o'zimga o'zim shokdaman. Shunaqa yengil bo'lib, uncha zo'r, bunaqa аккуратный joyini ko'rmaganman. Man bunaqa tasavvurlamagandim hijoma bunchalik anaqa berishini. Baxt shifosi klinikasiga kelgandim, hijomalarini eshitib, bunaqa man anaqa аккуратный joyini ko'rmaganman, izlaganman, to'g'risi. Manga yoqmagan, bularniki yoqdi. Hozir olib bularga ham aytyapman, qo'lingiz dard ko'rmasin deb, mazza qildim lekin kelinglar. Hamma narsasi yaxshi, аккуратный joy. Endi menga yoqdi, kimga qanaqa. Kelib o'zlaring ko'ringlar, o'z ko'zlaring bilan ko'ringlar, birinchi лечения sini olinglar. Ana shunda o'zi bittada bilinar ekan. Man olmaganman, birinchi лечения mda o'zi, bilasizlarmi, miyam shunaqa ochildi. Maslahatim, kelinglar.